Video kurslarımızga xoş gəlmisiniz. Bu videoda sizlər bilən mana bu oyunun dizaynını yazışını öyrətəm. Ötən videoda mana bu görünüşdəki knopkaların boş dizaynını yazışını öyrəngəndik. Bunu knopkanı basqandan keyin mana bu oyunə ötədi. İndi şu oyunun dizaynını yazışını öyrətəm. Birinchi bo'lib mana bu divizionni ko'rinmaydigan qilib turaman. O'sha HTML faylimdan olib turaman, comment qilib. Endi yo'qoldi. Birinchi bo'lib men mass game so'zini chiqaraman. Header 3 açaman. Header 3 ne çige? Mass game yazaman. Hazır. Birinci arka fonunu obturaman. Ana. Mass game yazıbı küçük bo'yanakan, shuni header 1 bilan yozib ko'raman. Ana endi kattalashdi. CSS faylini yozishni davom ettiraman. Xo'p, header 1 ni select qilib olaman. Va uni unga kenglik beraman-da. Marginni auto qilaman o'rtaga qo'yish uchun. Endi sal pastroq tushirish uchun margin top beraman. Margin top 20 piksel bersam pastroq tushadi. Rangi och kul rang ekan. Och kul rang CCC bilan bersak bo'ladi. Mana endi undan keyin division ochaman. Men bu savollarni ko'rsatib turish uchun HTML faylimda division ID'sini savol deb yozib qo'yaman. O'sha savol beradigan joy division bo'ladi bu. Endi savolni select qilib olib, unga ham kenglik beraman. Kengligi 200 piksel bo'ladi, balandligi 70 pikselga o'xshaydi. Chegara berib turaman ko'rinishligi uchun. Mana bu kvadratni hozir chiqarib oldim. 200 piksel emas, shuni 240, buni esa 90. Esa 100 piksel qilaman. Ana endi balandlik kattaligiga o'xshadi bunga. Endi shu kvadratimni o'rtaga tushiraman. O'rtaga tushirish uchun bunga ham marginni auto deb yozaman. Va tepadan men bu mass game so'zi bilan orasida joy qo'yish uchun margin topni 20 piksel beraman. Ana endi pastroqqa tushdi o'sha. Mana. Endi qirralarini yo'qotaman. U uchun Border radius ne 20 piksel versam qiralar yo'qoladi. Endi orqa fonga rasm qo'ymoqchiman. Orqa fonga rasm qo'yish uchun mana bunda rasmni olib turaman.
Mana bu rasmni ishlatganman. Xiraroq. Uni kengligi turist pikselga 170 piksel ekan. Endi buni olaman da yozayotgan saytimni images degan papkaga qo'yib qo'yaman. Mas BG2 ekan nomi. Mas background degani. Endi mana bu division ichiga o'sha orqa fonni qo'ymoqchiman. Background image deb yozamanda URL SPG2. Mana ko'rganingizdek orqa fonni o'zgardi. Endi uni ichiga men bu raqamlarni yozib qo'yaman. Bu o'z aslida bu raqamlar o'zgaradi. O'zgarish uchun JavaScript ishlatilgan. JavaScriptni o'rganganimizdan keyin bularni o'zi o'zgaradigan qilamiz. Hozircha esa faqat CSS da yozib qo'yamiz. Masalan, necha deb yozib qo'yamiz? Masalan, 1 plus 2 necha deb savol berib turgan yozib qo'yamiz. Division ichiga 1 plus 1 necha deganini yozib qo'yaman. Juda ham kichik yozuv chiqib qoldi. U uchun shuni yozuvni olamanda paragraf, bir paragrafni ichiga tiqaman. Yozuvlarni o'zgartirish uchun dedi. Savolni ichidagi paragrafni endi select qilib olaman. Savolni ichidagi paragraf. Buni rangini birinchi bo'lib rangini o'zgartirib och yashilga qo'yaman. Mana rang o'zgardi. Endi buni font size deb yozib yozuvni kattaligini o'zgartiraman. 20 piksel, 20 piksel ham juda kichik ekan. 70 margin 0 padding 0 berib turamiz chunki mana bu yozuv chiqib ketgan sababi margin ko'payib ketgan. Endi text align mana bu yozuv o'rtaga chiqib olish uchun text align center qilaman. Mana yozuv endi o'rtada chiqadi. Mana bu font arial adashmasam bu hozir Times New Roman'da turibdi. Font font family'ni ham arialga o'zgartiraman. Ana endi yozuvimiz o'zgardi. Razmir juda ham katta bo'lib ketgan ekan. Bu yozuvimiz ingichkaroq ekan. Bunga qaraganda qalinroq qilish uchun font weight'ni ishlataman. Shuni 600 qo'yaman. Ana endi qalinlashdi. Endi sal pastroq tushirmoqchiman. Buni margin top beraman. Margin topga 20 piksel pastroq tushiraman. Ana endi u o'rtasida turib qoldi. Shuni rangini sal to'qroq qilaman. Ana endi chiroyliroq. Bundan keyin yana bir division ochib olaman. Men bu javobni yozish uchun division uni ID'sini javob deb yozaman. Javob berishingiz uchun kerak bo'ladi va mana bu your answer, ya'ni sizning javobingiz degan yozuvni chiqarish uchun yana bitta paragraf ochaman. Uni ichiga javobingiz deb yozib qo'yaman. Saqlasam mana bu ko'rinishga kelib qoladi. Endi javob degan divisionga style beramiz. Bunga birinchi bo'lib chegara bermoqchiman ko'rib turish uchun o'zgarishini. Solid black. Mana bu o'tib ketdi. Bunga ham kengligini kengligimizni 240 piksel beraman.
width 240 piksel. Balandligi. Balandligini hozircha o'zgartirmayman. O'rta geçiş için margin'ni auto verelim. Pastroq tushirish uchun margin top. Margin topni bosib 30 piksel pastga tushiraman. 30 piksel. Men pastga tushdi. Javobingiz so'zini o'rtaga chiqarish uchun, mana bunday o'rtaga chiqarish uchun yoki mana bu yerda text align. Text align qilib center qilsam ham bo'ladi yoki javob o'sha javobni paragrafini select qilib olib margin auto qilsagan bo'ladi. Xuddi mana bu yerda yozganimizdek. Hozircha text align centerda qoldiraman. Endi mana bu paragraf javobingiz degan yozuvni o'zgartirish uchun o'sha paragrafni select qilib olaman. Bu javob degan division ichidagi paragraf uni rangini oq rang ekan. Hozircha och oq rang qo'yib turaman. Ham CSS color ana. Bu bundan keyin kiritish uchun inputni ishlataman. Men bu javobni kiritish uchun input elementini ishlatishim kerak bo'ladi. Input text kiritamiz, to'g'ri. Ana bu endi chiqib qoldi. Ana ko'rganimizda chegaraga bu chegara bilan bir bo'lib qoldi, yopishib qoldi. O'sha chegarani men bu inputimiz bilan orasida joy qoldirishni xohlayman. Bu uchun padding bottom, padding bottom ni 30 piksel qo'yaman. Mana endi joy ajraldi. Buni shunday qoldiramiz. Mana endi orqa fonni o'zgartiraman. Mana bu chegaralar ko'rmay qoldi. Shu chegarani endi oqqa qo'yaman. Buni 200 endi buni farqi mana bu yoziladigan joy salgina sariq yashilroq ekan bizaniki oq. O'sha uchun javob divisiondagi inputni select qilib olamanda uni orqa fonini green deb yozaman. Och yashil beramiz. Ana bu yashil beramiz. Endi buni ham rangi o'zgardi. Bunga kenglik ham bersak bo'ladi, agar xohlasak. Width'ni 100 piksel deb yozaychi. Mana endi kichikroq bo'ldi. Bundan farqi hozircha. Endi mana bu division ustida oq soyasi bo'lgan ekan. Soya berish uchun box shadow deb yozamanda 0 piksel, 0 piksel va 3 piksel qalinlikdagi och yashil rangida soya qo'yamiz. Ko'rinmay qolgan ekan.
Hani indi soyamız korundu ama hazır okuna bulup. İndi bunun bir çekini yok atamız bunu ha. Border Radius Pixel. Bunu ham bir çek yok aldı. İndi man bu score. Man bu neçe bal oganımız kurs tutturuş için. Score. Ne? Division açamız. Yani score diye. ID'siga score qo'yaman. Uni ichiga ham oddiygina qilib paragraf ochib score 0 deb yozib qo'yaman. Chegarasiga 2 piksel qalinligidagi solid 2 piksel solid white beraman. Ana ko'rindi. Endi yozuvning rangini o'zgartirish uchun buni ham oq qilib qo'yaman. Mana endi bunga kenglik beraman. Padding beraman. Padding. Har doim 10 piksel. Tipa pasi padding tipa pasiga bermoqchi emasman. Faqatgina 10 bilan chap tarafga bermoqchiman. O'sha uchun 0 piksel va 10 piksel deyiladi. 0 piksel tipa pasi uchun 10 piksel 10 va chap taraflari uchun. Ana bu ko'rinishga kelib qoldi bu. Endi buni ham ortaga qo'yaman. Origin auto pastroq tushirish uchun margin top pixel ana endi pastroq tushdi va buni ham qirralarini yo'qotaman. Border radius endi orqa fonni qizilroq rangga qo'yaman. Background tomato. Shu rangga o'xshar ekan. Mana rangimiz ham o'zgardi. Bu balandroq chiqib qolganining sababi paragrafni o'zini margini bo'ladi. O'sha marginni hozir yo'qotaman. Sal ingichkaroq bo'lish uchun, balandligi kamroq bo'lish uchun. Score dagi paragrafni select qilib olib, margin 0 foiz qilaman. Ana endi ingichka bo'lib qoldi. Va buni paddingini ko'paytiraman. Tipa pasi 10 piksel. Yonlari ise 20 pikseldan padding bo'ldi. Ana endi uzun ko'rinishga o'xshab qoldi. Buni yozuvi Arial ekan. Bizlarniki esa Times New Roman. Buni ham o'zgartirib qo'yaman. Font Family Arial va font size larger. Sal kattaroq, kattaroq degan. Ana endi shu ko'rinishga keldi. Albatta bir ikkita farqlari bor. Buni aniq o'zini ko'rib, o'zlaringiz ham ko'rsangiz bo'ladi. Shuni o'zgartirib, masalan, 200 piksel emas, 220 piksel qilsam nima bo'ladi yoki undan kamroq qilsam nima bo'ladi deb shunday qilib o'zlaringiz ham o'zgartirib ko'rishlaringiz uchun ham shuni boshqacharoq qilib yozdim. Endi biz javobni kiritsak, bu o'zgarmaydi. O'zgarmaganining sababi JavaScriptga bog'liq mana bu logikasi. Xuddi oldin aytib o'tgandek. JavaScript esa kelasi kurslarimizda o'qiymiz. Bu CSS kurslarimning so'nggi videosi edi.
o'sha video kurslaridan so'nggisi edi. Bundan keyin yana shunaqa kichik loyihalarni qo'shsam qo'shaman, yana bir ikkita video qilib, bu hozircha so'nggi video bo'lib turadi va bu videodan keyin sizlar JavaScript kursimni o'qishlaringiz kerak bo'ladi. Hop. Diqqatlaringiz uchun rahmat. Agar bu videolarim foydali bo'lgan bo'lsa, xursandman.